Audiokitob. Oybek Navoiy. 3-bob, 1-qism. MTRK Audiokitoblar. Shom qarosida Majididdin xizmatdan uyga qaytdi. Ichkari hovlida uni 16 yashar cho'ri qiz Bo'ston har vaqtdagidek uyatchan bir ta'zim bilan qarshiladi. Bekasini hozirgina saroydan bir kanizak kelib, podshohning bosh xotini Beka Sulton begimning ziyofatiga olib ketganligini bildirdi. Majididdin kunchi erlardan bo'lsa ham, lekin bu xabar uni juda quvontirdi. Uning nomi va rutbasi saroy xonimlarining ham oliy diqqatini jalb etgan. Demak, bir kun emas, bir kun uning xotini malikani butun kanizaklari, nadimalari bilan ham Hirotning yuksak oilalarining xonimlarini o'z uyiga chorlaydi. Ish qilib, baxt otini qamchilab, kichik saroydan oliy saroyga ildam o'tib olish kerak. Majididdin yasoqli uyga kirib, yostiqqa yon boshladi. Cho'ri qizga shamni tokchadan o'z oldiga olib qo'ydirdi. Qorni to'q bo'lganidan Bo'ston keltirgan birlagan qovurdoqqa qiyo boqmay sharbat so'radi. Bo'ston chiroyli ko'zachadan tiniq sharbatni guldor kosaga quyib, tavoze bilan tutdi. Biroq xo'jasining ko'zlarida allaqanday hayosiz orzuning yonganini sezib, sarosimalanib, tezgina eshikka chiqishga intildi. "Bunda kel, hoy, o'tir." Achchiqlanib qichqirdi Majididdin. Ixtiyorsiz cho'ri qo'rqqanidan yaqinroq kelib, go'yo biron yumush kutganday cho'qqayib o'tirdi. Chiroyli, ma'sum ko'zlarini yashirdi. U 12 yoshida Badaxshonda sahroyi qaroqchilarning qo'liga asir tushib, turli azob-uqubatlar, mojarolar chig'irig'idan o'tib, nihoyat bundan 2 yil burun 14 yoshida Majididdin cho'ri gung qilib sotib olgan edi. Bo'stonni taqdir bir qarich yoshidan boshlab hayotning zolim panjasiga tashlagan, uqubatlar girdobida suzdirgan bo'lsa ham, niholdek nozik, tuyg'un qizning erkin hayotga bo'lgan umidi so'nmagan edi. U o'z sofligini saqlashga tirishardi. Bo'ston xo'jasi Majididdinni birinchi ko'rgan ondayoq undan badgumon bo'lgan edi. Yolg'iz uchrashishga to'g'ri kelgan paytlarda uning ko'zlariga qaray olmas edi. Majididdin kosadagi sharbatni bo'shatib, soqol miyiqlarini shohir molcha bilan artdi-da qizga termoldi. Faqat qizning kir, dag'al bo'z ko'ylagini ko'rib, ipaklarga, baxmallarga cho'lg'ansa, husniga 100 qatla husn qo'shiladi deb o'yladi va ishqiy hangoma uchun fursatni juda qulay topgan bo'lsa ham, nasib etgan kun qizni hammomga yuborib, nafis kiyimlar kiydirib, undan keyin o'z og'ushiga olishga qaror etdi. Qo'lini uzatib, dastro'molini qizning yuziga yaqin bir silkdi-da, uni cho'chitib yubordi. MTRK audio kitoblar. Gul qizim, men senga yaqinda ancha o'rtoqlar topaman. Ne deysan? Xo'jasining muomalasidan vujudini titroq bosgan cho'ri hech nima demay, hurkak ko'zlarini atrofga javdiratdi xolos. Nega javob bermaysan? Men xuddi sen tengi sohibjamol qizlardan bir nechasini keltiraman. Ularning hammasiga sen boshchi bo'lursen. Yumushlaring ozayadi. Hammalaring bog'i eram qizlaridek yasanib yurasenlar. Bu so'zlar qizning qo'rquv va andishasini kuchaytirdi. U boshini yana quyiroq egib, ko'zlarini yerdan uzmas, qanday qilib tashqariga qochishni bilmasdi. Uning baxtiga shu asnoda ko'cha eshik birdan taqilladi. Bo'ston qafasdan chiqqan qush kabi tashqari otildi. Kavushini poyma-poy ilib yugurdi. Bir pasdan keyin dadil yurib kelib, Abulziyo degan kishining uchrashmoqchi ekanligini bildirdi. Majididdin ichirg'anib, asta tashqari chiqdi. Qorong'uda tanish ovozni eshitish bilan Majididdin ichdan quvondi. Lekin tashqari ko'rinishda g'urur va savlatni quyuqlashtirdi-da, butun Xurosonga dong'i ketgan boylardan Abulziyo bilan ko'rishdi va uyga boshlab kirdi.
Abul Ziyo qalin adras ko'rpachaga o'tirib, chuvak yuzini qoplagan qop-qora quyuq soqolini silab Fotiha o'qiganday bo'ldi. Zoti oliylariga podshoh hazratlarining iltifotlari baland emish, dedi Abul Ziyo quyuq payvasta qoshlarini chimirib. Xudo nasib etsa, yaqin kunlarda yangi rutbai oliy bilan janoblarini tabrik qilurmiz. Qayerdan eshitdingiz? Bilmagan kishi bo'lib so'radi Majiduddin. Podshoh hazratlari bir majlisda sizni yodlamishlar. U majlisda bo'lgan ham suhbatlaridan eshitdim. Shunday xabarlar bor. Ehtimol sodiq bandalariga inobatlarini ayamaslar, dedi Majiduddin va mehmonning ishlari haqida so'radi. Karvonlari Hindiston, Xitoy yo'llarida muttasil qatnab turuvchi bu savdogar ishning rivoji va ko'rayotgan foydalardan og'iz ochmadi. Kamchiliklar ustida tilni bir qarich qiladigan, pashshani filga aylantiradigan hamma savdogarlar kabi yolg'iz chatoqlari haqida gapirdi. Majiduddin bo'stonni imlab dasturxon yozishga buyurar ekan, mehmon qat'iyan rad etdi. MTRK audio kitoblar. Hozirgina shulonda edik, dedi u barmoqlaridagi gavhar ko'zli uzugini o'ynab. Bir masalaning hali uchun qoshingizga kelgan edim. Bilmadim, janoblari qanday qarar ekanlar? Bizning niyatimiz xolis, dedi Majiduddin qo'lini ko'ksiga qo'yib. Do'st yorlarga hamisha xizmat qilmoqdir. Abul Ziyoning torgina peshonasi burishdi. Bir ko'zini odati bo'yicha qisib shamga bir nafas tikildi, so'ng Majiduddin tomonga enkaydi. Xazinaning simu zarga ehtiyoji ne darajada? Majiduddin kulimsirab javob berdi. Shohlarning xazinasi bamisoli bir daryo. Lekin bir farqi bor. Suv ko'paysa, daryo toshadi. Ammo xazina javohiratga aslo to'ymaydi. Bag'oyat to'g'ri fikr, dedi Abul Ziyo. Xususan bizning podshohi Islom kabi Xotamtoy sulton uchun xazina dosh bermaydi. Podshohning muborak tablari hashamatga moyil ko'rinadi. Har kun Jamshid osobazmlar tarifidan tillar lol bo'luvchi ziyofatlar tartib etmoqda emishlar. Kamina xazinaning barakatiga sa'y harakat qilsam degan niyatda edim. Ne tarix bilan? Qiziqib so'radi Majiduddin. Janoblariga oftobday ravshanki, xazinaga mablag' el ulusdan qatra-qatra tomib keladi. Birodaringizning xolis niyati shulki, xazinaga tangani biz qoplab, qanorlab ag'darsak-da, so'ng ulusdan bir-bir terib olsak. Angladim, dedi Majiduddin sabrsizlanib. Tegishli amaldorlar tarafidan xalqdan yig'ilguvsi zakotlarni ma'lum shart bilan hukumat ixtiyoridan sizning ixtiyoringizga o'tkazilsa, maqsadlari ushbumi? Bali, javob berdi Abul Ziyo. Bu ishda janoblari vositachilik qilsalar, ish tezroq saranjon bo'lardi. Janoblari shahzoda Mirzoi kichik orqali harakat etsalar ham mumkin. Yana bu jihatni o'zingiz bilursiz. MTRK audio kitoblar. Majiduddin biroz enkayib ko'zlarini yarim yumib o'yladi. Tijorat ahli bilan aloqada bo'lishning foydalarini yaqqol ko'rdi. Bu vazifaning uddasidan chiqishiga ishonardi. Lekin mushkul masala qarshisida qolgan kabi jo'rtaga ikkilanib sukut qilib o'tirdi. Podshoh hazratlarining qoshiga quruq kirmaysiz, dedi Abul Ziyo dilgir bo'lganday kuyinib. Katta tuhfa hozirlab qo'yibman. Siz janobning xizmatingizga ham tayyorman. Majiduddin yana sir bermadi. Podshoh yoki ba'zi vazirlar e'tiroz qilmasmikan degan mulohazada ekanini so'zladi. Men bu sohada hech tajriba ko'rgan emasman, dedi Abul Ziyo. Shuning uchun hozircha yolg'iz Hirot viloyati kifoya qiladi. Men bilaman, hozirgi kunda podshoh hazratlari uchun katta mablag' kerak.
Xo'p. Jami ki mushkulotni o'z zimmamga olayin, dedi ayyorcha kulib Majiddin. Lekin bu xayrli ishga men o'zim ham sherik bo'layin. Mayli. Kichik bir hissasi bo'lsin. Bunday taklifni aslo kutmagan Abul Ziyo torgina burushuq peshonasini qashidi. Keyin allaqanday zo'raki kulgi bilan dedi. Sizning baxtingiz vazirlik mansabida, devoni oliydadir. Sizga bu dardisar ishlarning ne hojati bor? Biz nima bo'libmiz? Vazirlar, beklar orasida tijorat bilan shug'ullanuvchilar ozmi? Xo'p, bu shartni qabul qildik, dedi noiloj Abul Ziyo. Majiddin ishni juda qulay shart bilan olishga tirishajagini so'zladi va yolg'iz Abul Ziyo nomidan muzokara yuritib, o'zi pinhon qolishi kerakligini uqtirdi. Abul Ziyo qo'ltig'idan og'ir shohi xaltacha chiqardi-da, xalta og'zini himarib Majiddin oldiga sharaqlatib qo'ydi. Shamda olovlangan oltin kabi Majiddinning yuzi, ko'zi shodlikdan uchqunlanib ketdi. Boyga minnatdorlik bildirib, xaltachani darrov yostiq tagiga tiqdi. Mehmon ketgandan keyin Majiddin xaltani ag'dardi. Shamda chaqnab turgan ko'zlarini qamashtirgan oltin tangalarni huzur qilib sanab, sandiqqa tashladi. Abul Ziyoning sovg'alarini podshohga o'zinikidek peshkash qilish, hozirgi vali ne'mati shahzoda Mirzoi kichik orqali ishni qulay saranjom qilish va hokazo to'g'risida o'ylab uyqusi qochdi. Audio kitob Oybek Navoiy.